Dunyo bugun keskinlashmoqda. Shiddat bilan rivojlanayotgan axborot asri insoniyat boshiga turli muammolarni solmoqda. Giyohvandlik ana shunday muammolarning eng halokatlisidir. Giyohvandlik nafaqat insonning jismoniy va ruhiy salomatligiga putur yetkazadi, balki oilalarni buzadi, jamiyatni beqarorlashtiradi va iqtisodiy rivojlanishni sekinlashtiradi. Bu illat chegara bilmaydi. Yoshidan, ijtimoiy mavqeidan qat'iy nazar aholining barcha qatlamiga kirib boradi. Oxir-oqibat millat genofondini tanazzulga yetaklaydi. Qora rangli paketda ikkita bo'lakdagi o'tkir hidli giyohvandlik modda. Giyohvandlikni o'zi bu millatning genofondiga to'g'ridan to'g'ri ta'sir qiladigan illat. Ya'ni o'sha giyohvand bu nafaqat o'zini, balki uni atrofidagi jamiyatni, oilasini ertaga bir tanazzulga olib boradigan shaxs hisoblanadi. Uni odati, ushbu odati orqasidan hamma narsasini yo'qotadi. Oldin masalan oilasi, do'stlari, moliyaviy barcha resurslari hammasini yo'qotadi va o'zi tanazzulga uchraydi va atrofdagilarni ham shunga boshlaydi. Agar narkojinoyatchilik rivojlanib ketadigan bo'lsa, bu davlat tuzumiga, davlat boshqaruviga to'g'ridan to'g'ri xavf bo'ladi. Shu nuqtai nazardan giyohvandlik ham, narkojinoyatchilik ham davlat uchun, jamiyat uchun katta xavf hisoblanadi. Giyohvand moddalarni iste'mol qilish inson organizmining barcha tizimlariga, shuningdek, uning ruhiy holati va ijtimoiy faoliyatiga keng qamrovli va halokatli ta'sir ko'rsatadi. Bu shunchaki ongning vaqtinchalik o'zgarishi emas, balki chuqur deformatsiya bo'lib, ko'pincha qaytarib bo'lmas oqibatlarga va o'limga olib keladi. Giyohvand moddalar ruhiy kasallik bo'lganligi uchun qaramlik ruhiy buzilishlar keltirib chiqaradi. Ya'ni intellekti tushib ketadi, diqqat xotirasi kuchli o'zgarishlar bo'ladi. Eng yomoni qaytmas o'zgarishlar bo'lishi ham mumkin. Bir umrlik intellektini yo'qotib, 3 yoshli boladek bo'lib qolishi ham mumkin. Insonning butun tanasi zaharlanadi, kuchli zaharlanadi. Va insonda demak ruhiyatidagi o'zgarishlar, markaziy nerv sistemasida o'zgarishlar, jigar yetishmovchiligi, buyrak yetishmovchiligi, endokrin bezlar sistemasiga zarar ko'rsatadi, bepushtlik holati keltirib chiqaradi. Hattoki bemorda bir umrlik oyoq qo'lni ishlamay qolish holatlari, nogironlik holatlari keltirib chiqarishi mumkin. Dunyo mamlakatlari rivojlangani sayin narkojinoyat olami vakillari ham o'z tizimlarini rivojlantirmoqda. Oldinlari klassik turdagi narkotik vositalarni muomalaga kiritishga harakat qilingan bo'lsa, bugun ular sintetik vositalarga almashtirildi. Aslida tibbiyotda qo'llanilishi kerak bo'lgan kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari giyohvandlarning asosiy iste'mol manbaiga aylandi. 2018-yilda ayrim dori vositalari kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari ro'yxatiga kiritilgan va ushbu kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari psixotrop dori vositalari bilan bir xil tarzda uning sotuviga va muomalasiga shunday talablar qo'yilgan. Bu oddiy masalan har bir aptekada borganda berib yuboriladigan dori vositalari emas, maxsus retsept asosida belgilangan o'sha dozalarda, donalarda beriladi. Huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan o'sha 2018-yildan boshlab ushbu turdagi dori vositalarining noqonuniy muomalasiga qarshi keskin kurash choralari olib borildi. Natijada 2025-yilda 2024-yilga nisbatan shu turdagi kuchli ta'sir qiluvchi moddalarning noqonuniy muomalasi bilan bog'liq holatlar 13% ga kamaydi. Ekspertlar xulosasiga ko'ra, giyohvandlik va narkojinoyatchilik bu inson hayoti uchun katta xatar bo'lib, u davlat va jamiyatni ildizidan yemiradi. Shu bois mamlakatimizda giyohvandlik illatiga qarshi keskin chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 73-sonli farmoni bilan 5 yillik strategiya 2024-28-yillarga mo'ljallangan strategiya qabul qilindi. Va strategiyada asosiy e'tibor aholi, ayniqsa yoshlarni ongida mana shu giyohvand moddalar, giyohvandlikka nisbatan, narkojinoyatchilikka nisbatan immunitetni shakllantirish. Ya'ni bir so'z bilan aytganda ushbu narkotiklarga bo'lgan talabni yo'q qilishga qaratilgan. To'g'ri, mamlakatimizda aniqlangan narkojinoyatlar soni boshqa mamlakatlarga nisbatan ko'p bo'lishi mumkin, ammo qo'lga olingan narkotiklar miqdori kam. Buning asosiy sababi respublikamizda giyohvandlik vositalarining eng kam miqdori, ya'ni 1 milligramm miqdori ham jinoiy javobgarlikka sabab bo'ladi. Boshqa mamlakatlarda esa bu miqdor 1, 2 grammni tashkil etadi. Ungacha bo'lgan miqdor esa ma'muriy javobgarlik sifatida belgilanadi. Solishtiriladigan bo'lsa, aynan qo'shni davlatlarga qaraganda respublikada bizada vaziyat, narkovaziyat ancha nazorat ostida va huquqni muhofaza qiluvchi organlarning resurslari bu vaziyatni jilovlashga to'liq yetadi. Giyohvandlik va narkojinoyatchilikka qarshi kurashish bilan birgalikda targ'ibot ishlari ham olib boriladi. Prezidentimiz ta'kidlaganlaridek, giyohvandlik va narkojinoyatchilikka qarshi kurashish bu umummilliy harakatga aylanishi kerak. Giyohvandlik vositalarini bugun oziq-ovqat mahsulotlari, dori-darmon va kosmetik vositalar ko'rinishida ishlab chiqarishga urinishlar bo'lmoqda. Avvallari O'zbekiston hududiga narkotiklar chetdan olib kirilgan bo'lsa, endilikda o'zimizda yashirin narkolaboratoriyalarni tashkil etish va ularga ilm ahlini jalb qilishga urinishlar kuzatilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi ma'lumotlariga ko'ra, 2025-yilda Jinoyat kodeksining 276-moddasi, ya'ni giyohvandlik vositalari, ularning analoglari yoki psixotrop moddalarni sotish maqsadisiz tayyorlash, egallash, saqlash va boshqa harakatlar bilan 6244 nafar shaxs jinoiy javobgarlikka tortilgan. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2025-yil 3 noyabrdagi aholi salomatligi va millat genofondini narkojinoyatchilik va giyohvandlikning salbiy ta'sirlaridan samarali himoya qilish to'g'risidagi farmonida giyohvandlik vositalarining noqonuniy muomalasi bilan bog'liq bo'lgan jinoyatlar uchun javobgarlikni kuchaytirish masalasi belgilab berildi. Ta'lim muassasalarini perimetrlarida sodir qilingan jinoyatlar bu aynan shu ta'lim muassasalarini atrofida bo'lganligi uchun og'irlashtiruvchi holat hisoblanadi va u uchun belgilangan javobgarlik bir necha yilga ko'proq qo'llaniladi. Bundan tashqari, voyaga yetmaganlarni o'sha giyohvandlik vositasini iste'mol qilishga undash holatlari, bu ham og'irlashtiruvchi holat hisoblanadi. Shuningdek, yashirin narkolaboratoriyalarni tashkil etish orqali giyohvandlik vositalarini ishlab chiqarish yoki giyohvandlik vositalarini kibermakondan foydalangan holda noqonuniy muomalasini amalga oshirish holatlari ham aynan og'irlashtiruvchi holat sifatida ko'riladi. Birgina 2025-yilda huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirlar natijasida 3 tonna 413 kilogramm narkotik, psixotrop va kuchli ta'sir qiluvchi moddalarning noqonuniy muomalasiga chek qo'yilib, iste'molga chiqib ketishining oldi olindi. Shundan 2 tonna narkotiklarning kontrabanda yo'li bilan olib kelinishiga chek qo'yilgan. Fosh etilgan 15 ta yashirin narkolaboratoriyalardan jami 75 kilogramm giyohvandlik vositalari va kuchli ta'sir qiluvchi moddalar, 84 litr prekursorlar ashyoviy dalil sifatida olindi. 95 ta dorixonalarda tarkibida giyohvandlik vositalari, psixotrop va kuchli ta'sir qiluvchi moddalar bo'lgan jami 18,4 ming dona 166 million so'mlik dori vositalari noqonuniy realizatsiya qilinganligi aniqlanib, ular bo'yicha 93 ta jinoiy va ikkita ma'muriy ish qo'zg'atildi. Aniqlanayotgan yashirin narkolaboratoriyalar, Respublika O'zbekistonda aniqlanayotgan yashirin narkolaboratoriyalarni faoliyati o'rganilganda, ular faqatgina birlamchi kimyoviy ishlov beriladigan laboratoriyalar, ya'ni to'liq katta hajmdagi murakkab, masalan, texnik vositalar bilan ta'minlangan emas, balki oddiy, ya'ni faqat kapsulalarga joylash yoki uzog'i bir ikkita o'sha kimyoviy elementlarni bir biriga aralashtirish yoki o'sha vaznlarga, ma'lum bir vaznlarga ajratish bilan shug'ullanadigan yoki bo'lmasa giyohvandlik vositasini sun'iy ravishda o'stirish bilan shug'ullanadigan narkolaboratoriyalar ekanligini ta'kidlashimiz lozim. Va shuni ham aytish kerakki, yashirin narkolaboratoriyalarning faoliyati boshlanishi bilan bizda o'sha aniqlangan, ularning faoliyatiga chek qo'yilgan, ya'ni 1, 2, 3 yillab faoliyat yuritayotgan narkolaboratoriyalar aniqlanmagan. Giyohvandlik 21 asrning eng halokatli fojiasi. Unga qarshi kurash faqat davlatning emas, balki har bir fuqaroning burchi hisoblanadi. Faqat birgalikdagi sa'y harakatlar orqali biz giyohvand moddalarning halokatli ta'siridan xoli bo'lgan sog'lom va xavfsiz jamiyat qurishimiz mumkin. Shunday ekan, ogoh bo'ling.